qolgan xalqqa yurtimizni duosini olib kelayotgan Jasurjon, xush kelibsiz ajoyib salom Peshkuda tumaniga. E'tiboringiz markazidagi tantanalar saroyi bo'lgan iste'dodli ijodkor ustoz san'atkorlarning albatta duosini olaman. Bugun ham inshaalloh sizni o'zining chiroyli soz navolari asosida xursand aylamoqlik niyatida tashrif bergan iste'dodli ijodkorimiz Jasur ALIYEV navbat beramiz. Marhabo. Kamol aka, kattakon rahmat, sog'-salomat bo'ling. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar va mezbonlar. Ilhomjon, to'ylar muborak bo'lsin. Xudo xohlasa, bu yil beshik to'ylarimizga ham xizmatda bo'laylik. Shu yaqinlarimiz, xonadonlarimizga mehmon bo'lib o'tishdi. Nima deymiz? Faqat yaxshi kunlar bo'lsin, biz xizmatda bo'laylik. Bitta kelin kelchim guldiroq qarsak bo'lsin. Thank you.